Biz artık gelmezden ben var hazır. Ustaz, vaktiniz var mı? Ne demek yap, ne ben hazır. 5 minut var vaktim. Bitti düşünme genlerseniz var mı? Bir adı braderimiz var gelir, Abdülazzak'a. Şu chat ki yazdılar, demokratiye kufur tuzum dediler ki, bu kişinin bir yaka çakırdık, teklif kıldık. Ben dediler, Allah'ın kanunları bilen yaşayıştı haklıyım ben. Eğer Ya siz misal ama ettiniz ki düşünmese, bunu siz ama ha ettiniz ki. doğru. Ya ben etmedim deme yapma Ablazzak'a. Yapım tügeti olay. Demokratiyen dediler. Biz demokratiye bilen bahtli bulamız dege insan kafir buladı dediler. Eğer mecburen konse günahkar buladı dediler. Kemen soradım demokratiye din mi desem yok tuzum dediler. İslamcı desem İslam ham din tuzum dediler. Kaysi bir demokratiyen tuzum diyorsunuz. İslam diyen tuzum diyorsunuz. Aklım yetmeye kaldı bunlar size geldiysem. Ya bu kişi düşünmediler ya ben düşünmedim. Şu doğrusu da az güne sohbetleştik durgen. Eğer vakti izbası az güne düşün turba tüketseyiz. Nimani tushuntiray qanaqa savol savol aniq emas-ku Hop. Abdulazzaka gapingiz aynimi bo'lsa gapiring mayli. Kimga gapim bo'lsa? Hop. Demokratiya haqiga hozir Aynimi Imron bir aga men tushuntirib o'tib tushuntirib bersam ketding. shu narsani. Imron aga bizga yosh bolamiz emas-ku, ya'ni aqlli insonlarmiz. Sizlar bilan deyarli masalan hozir yarim soatdan beri gaplashdik. Yana qaysidir odamni tortib chiqib turib, yana gapirib qo'ying Tortib bularga deb chiqqanimiz endi. Tushundim men yo'q. sizga ustozga bildirish ma'nosida shuni men tushuntirib o'tib ketsam. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Va alaykum assalom va rahmatulloh. Bu akamizni shunday aytdiki, ya'ni demokratiyaga Alloh hukmidan ko'ra shu demokratiya halol bizga. Demokratiya bilan hozirgi zamonda yashashlik bizga ma'qul keladi. Allohning dini eskirib qolgan, hozirgi zamonga yaramaydi desa kofir bo'ladi deyapti. Dedi, shu narsa to'g'rimi, noto'g'rimi deb Imron aka tushunmay qoldi. Shu narsada ozgina tushuncha berib o'tib ketsangiz deyapti Imron aka. Abdulazak ham shunday dedi. Xo'p, bir ma'noda to'g'ri gap. Shariatdan boshqa narsani ustun qo'yishlik to'g'ri emas. Endi demokratiya deganda umumiy gap gapirish, islom aqidasi deganda umumiy gapni gapirishan, u ham to'g'ri emas. Umumiy emas, bir narsani kufur deyishlikda konkret mavzu qo'lga olinadi-da. Demokratiya kufur desa, demokratiyani ichida inson huquqlariga, shariatga ya'ni asoslangan qonunlarni ham kufur deyvorsa, o'zi kofir bo'ladi. Demokratiya kufur deganda aynan qaysi ya'ni qonunni aytyapti desa, uni mutlaq hammasini aytishlik xavfli, xatarli. Tizimlar ya'ni islom har bitta tizimni Qur'onda, sunnatda batafsil gapirmagan. Islom Qur'on va sunnat insoniyatga yashash usullarini o'rgatgan. Shu usullarda qonuniyatlarni, masalan, kavniy qonuniyatlar bor, odamlar o'rtasida kelishgan qonuniyatlar bor. O'sha qonuniyatlar shariatga zid bo'lmasa, uni ishlab chiqqan odamlarga ergashilaveradi. Shariatga zid emas. Butun jamiyat shunga kelishib yashayaptimi? Demak, uni shariat bu masalalarda unga taqiq qo'ymaydi. Hazrati Ali radhiyallohu anhu Abu Musa Ash'ari bilan Amr ibn As radhiyallohu anhu mollarini kelishuviga amal qilgan. Ular Qur'ondan oyat aytmagan, hadisdan dalil keltirmagan. Urushni to'xtatish, o'zaro kelishib yashash asosida kelishishgan. Qonun chiqarishgan. Mana bunday, bunday qilamiz, mana bunday, bunday qilamiz deyishgan. 3 oygacha muhlat deyishgan. Undan keyin kelishib olamiz yana ba'zi masalalarni deyishgan. Shunga rozi bo'lgan Ali ham, Ibn Abbos ham rozi bo'lgan, Muoviya rozi bo'lgan, Amr ibn As rozi bo'lgan, Abu Musa Ash'ari rozi bo'lgan, katta-katta sahobalar rozi bo'lgan. Keyin xavorijlar chiqqanda, ana shu rozi bo'lganliging uchun hamman kofir bo'lding degan. Umumiy gapirganda. Birodar, bir mana shu gapirayotgan birodar, ya'ni bu yerdagi boshqa bir birodarlar, yuqorida mani fikrimni eshitdinglar. Bu yerdagi hozir mana shu sizlarga aytayotgan birodarni ham gapini eshitdinglar.
o'rtadagilar sizlarni o'zinglarga havola. Xohlasanglar hozirgi aytayotgan birodarni fikrini olinglar. Agar yoqmasa mani fikrimni olinglar. Bu yerda hech kim majbur qila olmaydi. Ya'ni men shaxsiy fikr gapirmayapmanki. Men ham shaxsiy fikr gapirmadim. Yo'q, sizga ablazni bilayotganim yo'q. Sizga o'tib keting, bir o'zimni fikrim deb aytdingiz-ku bir fikrlarni. Shuni bitta takrorlab o'ringda. Biz aniqlashtirib olishimiz kerak-da endi biz. To'g'ri aytdimmi sizga, ilmsizmiz? Den bu yerga narsani aytdimmi? Yo'q, bir takrorlab o'ring. Eshitaylik-chi? Eshitaylik nima o'sha gap? Siz nimani da'vo qilyapsiz? Sizning shaxsiy fikringiz nima? Men aytdimki, demokratiya bilan yashab bo'lmaydi dedim. Demokratiya bu katta tuzum, bu xalqlarni yetaklab olib ketadigan tuzum bu. Hozir qayerda yashayapmiz? Qaysi jamiyatda yashayapmiz hozir? Demokratik jamiyatda. Yashab bo'lmaydi deyapsiz-ku. Yashab bo'lmaydi, nojoiz yashash. Nimaga? Yashayapmiz-ku hozir biz. Yashayveramiz, nojoiz tuzum jamiyatda yashaysiz. Mutlaq hammasimi? Dinga teskari kelayotgan mana shu qonunlar hammasi jamlangan bu tuzumda yashash nojoiz. Xo'p, dinga teskari kelmagan tuzum bo'lsa-chi? Shariat ko'rsatmagan demokratik tuzum ko'rsatyapti, dinga teskari emas. Bo'ladi bunday ishmi? Uni ham odamlar o'ylab topganligi uchun biz unga ergashmaymiz. Sababi nimaga desa, dinimizni o'zida o'sha ular o'ylab topayotgan qonunlarga xos qonunlar bor. O'shalar bilan yashashlikka buyurilgan. Yo'q, yo'q, o'sha qonunlar doskonalni hammasi bittadan yechim bermagan. O'sha qonunlarni insonlar o'ylab chiqaradi. Ya'ni shariatda ham shu. Islomda ham shu. Yetib bermagan o'sha, ya'ni demokratlar o'ylab topgan ba'zi bir yaxshi qonunlarni islomning ichida yo'qmi? Islom deyiladi o'shani ham. Ya'ni islomning ichida ko'rsatilmaganmi? Bu avval bizdan avval islom davrida xalqlar yashadi-ku, chiroyli bo'lib yashashdi. Hop, xorinlar paytida ularga ko'rsatib berib, ularga ko'rsatib bera olmadimi dinimiz chiroyli xulqlarni, chiroyli o'sha odamlarni? To'g'ri savol beryapsiz. Ko'rsatib bera olmadimiz. Odamlar ishlab chiqqan qonunlarni shariat tasdiqladi. To'g'risi mana bu gap. Hozirgi odamlar o'ylab topgan qonunlarni shariat tasdiqlaydi, to'g'rimi? Ba'zi birlar. Butun davrda, zamonda, qayerda, qaysi millat, qaysi elatda bo'lishdan qat'iy nazar, odamlar o'zlari o'ylab chiqqan qonun, urf, odatlarni shariatga zid bo'lmasa, shariat tasdiqladi. Har doim. Islom dinida odamlarning haq-huquqlarini chiroyli yechib bergan, to'g'rimi? O'z o'rniga qo'yib ko'rsatib bergan, to'g'rimi? Siz gapni tushunmayapsiz. Islom dini bizga har bitta narsani mufassal zamonga, makonga moslab yechib bermagan. Bizga usul bergan, usul. Usuldan yechib olsak bo'ladimi? O'sha yechib olganda odamlar chiqargan qonun bo'ladi o'shanda. Shariatga muvofiq bo'lsa qabul bo'ladi. Demokratlar shariatni ichidan usul qilib olishgan bo'lsa-ya. Tepadagi qorni katta akalar. Butun dunyodagi qonun qoidalar shariatdan olingan. Butun dunyodagi inson huquqlariga aloqador qonun qoidalar shariatdan olingan. Sizda ochiq bir nima bormi dalil shunga? Dalil bor. Ochiq. Ochiq dalil bor. Mana shu joyga ham yoki menga ko'rsatib bera olasizmi? Ya'ni tashlab qo'ya olasizmi? Mayli, masalan, o'zimga bo'lsa ham. Bitta qonunni aytay. Bitta aybsizlik prezumpsiyasi degan qonun bor, butun dunyoda bor. Bilasiz buni? Nima degani? Yo'q. Yo'q. Aybsizlik prezumpsiyasi, bilmaysizmi shuni? Yo'q. Tushundiring. Baroati zimmani bilasizmi? Yo'q, tushundiring. Hop, endi sizga tushuntirish uchun 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi kurslarni qaytadan o'qitish kerak-da. Tushunmagan narsangiz bo'yicha umumiy gap gapirib, shariat hammasiga yechim bergan deb da'vo qilsangiz, 20 ta odam oldingizga kelsa-da, baroati zimmaga qanaqa yechim bor desa, uni bilmayman, olimlardan so'rang deysizmi? Nima deysiz? Albatta olimlardan so'raymiz-da, chunki Alloh taolosi bilmasanglar olimlardan so'ringlar dedi-yu. Ha, nimaga bilmasangiz gapiryapsiz unda siz olimlardan so'ramasdan? Nimani olimlardan so'ramasdan men biladigan narsam gapiryapman, bilmaydigan narsam bilmayapsiz. Bilmaydigan narsamni bilmayman deyapmanmi? Tan olyapmanmi? Bilmaydigan narsam bilmayman. Bilmayapsiz-ku. Mana shu masala bo'yicha sizga savol aytyapman. Sizga aytyapman. Bilaman dedim, gaplashyapman. Bilmaydiganlar bilmayman. Bilmayapsiz-da. Yuqoridagilarni ham bilmayapsiz-da. Qonun chiqarish masalasida butun dunyodagi qonunlarning usulini
Müslümanlar koygan. Yani İslam'ın içine alışken doğru mu? İslam'a muvafık bu Elbette. kanalda. İslam geçe bugün tizimlerini hammesi davlat kurgan bo'lsa, sivilizasyon o'rnatgan bo'lsa, musulmonlar o'sha sivilizatsiyadan ham olgan. Faqat Yani Qur'ondan, sunnatdan. Gap eshitasizmi yaşasak oxirigacha? joiz. Gap eshitasizmi oxirigacha? İşte Eshitmayapsiz, bo'lyapsiz. İslomdan yapma. oldingi tizimlar, İslomdan oldingi, İslomgacha bo'lgan boshqa tizimlarning ham qonun qoidalari musulmonlarga, insoniyatga manfaatli qonun qoida bo'lsa, musulmonlar undan olib foydalanavergan. Nimaga desa, shariat unga inkor, raddiya bermagani uchun. Shariat raddiya bermagani uchun biz hamma narsani shariatdan olamiz deb hamma qonunlarni yo'qqa chiqarib, noldan boshlamagan shariat. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ham kelib islomni noldan boshlamaganlar. Imom Buxoriyda sahih hadis bor. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar, bu risolat binosi katta bir go'zal binoga o'xshaydi. To mangacha hamma binoni qurib bo'ldi. Faqat bitta g'isht, mana shu joyda bitta g'isht kam ekan, shu g'ishtni shu joyga qo'ysak bo'lar ekan deb odamlar ko'rgan binoga baho aytadi. O'sha g'isht manman deganlar. İslom shariati deganda siz o'ylagan fikr juda tor fikr. İslom keldi, hamma narsaga islomni o'zi yechim berdi. Boshqa qonun qoidalarini hammasini yo'qqa chiqardi degan gap yo'q. Qonun qoidalarini hammasi davom etaverdi. Shariatga xiloflarni shariat inkor qildi. Shariatga xilof bo'lmaganini sobit qildi. Davom etdi. Endi Harun to'g'ri tushundim, tushundim. Endi hozir mani vaqtim yo'q, o'zi anchadan beri aytib kelyapman. Ya'ni tushundim, ya'ni siz ilmliroq odamsiz-da, bu yerda o'zi ko'rinib ham turibdi. Keling, ko'proq sizdan ma'lumot olaylik, ya'ni bizda bir fikr paydo bo'lsin. Demak, siz aytyapsizki, demokratiyaning ichida shariatga zid bo'lmaganlari ham bor demoqchisiz, to'g'rimi? Ha, tıklayıvatıptı. Shariatimizga zid bo'lganlari ham bormi? Şeriatka zıt bo'lganlar ham bor ha. Demak, aralashgan tuzum ekanda, bu to'g'rimi? Ya'ni botil tuzum ham bor ekan, ya'ni shariatga zid bo'lmagani ham bor ekan, aralashgan, to'g'rimi? Ha. Mana shu, ya'ni islomga muvofiq tuzum bo'ladimi endi bitta, ya'ni yashasa bo'laveradimi mana shu aralashgan buzuq qonunlar bilan musulmonlar, yoki o'zini o'sha Alloh taolo bularga yashagin deb bergan tuzumini qoyim qilishni kerakmi? Nima deb o'ylaysiz? Nima deb o'ylaysiz? Siz bergan savolingizni o'zingiz tushunyapsizmi? Nima deb savol beryapsiz hozir? Shariat bo'yicha Alloh bergan tuzum bilan yashash kerakmi deyapsiz? Shariat bo'yicha baroati zimmani qanday joriy qilamiz? Mana shuni Savol. tushuntirib o'tib ketingda, menga bir ma'lumot bo'lib qolsa. Tushunmaysizki buni sizda yo'q bu narsa. O'shani tushuntirib Bilmagan o'tib narsa. ketingda. Tushunolmaysizki, qanaqa qilib tushunasiz? Yo'q sizda, yo'q bu. Sizga ben Bu ders o'tishim tilini kerak. Sizga demokrat, ben mayli, ders o'tishim kerak. İnsan mayli, siz tug'ilgan paytimda. demokratiyani o'sha yuqorida aytganimizdek noshariy bo'lgan qonunlariga qarshi chiqishimiz kerakmi yoki indamasdan turishligimiz kerakmi? Demokratiya bo'ladimi, boshqa tizim bo'ladimi, shariatga xilof bo'lgan ishlarga qarshi chiqamiz biz. Shariatga xilof bo'lgan ishlarga qarshi chiqadigan bo'lsak, ummatga zarar beradigan bo'lsa, tilimiz bilan qarshi chiqamiz. Agar tilimiz bilan qarshi chiqadigan bo'lsak, yana ummatga zarar beradigan bo'lsa, qalbimiz bilan yomon ko'ramiz. Mana shu eng zaif iymon hisoblanadi. Sizga o'xshagan bilmagan odam, sizga o'xshagan masalani mohiyatini bilmagan odam chiqib olib, shariat bo'yicha yashaymiz deb baqiraverishligi shariatga xilof ish hisoblanadi. Bilmaysizki siz shariat. Sizin Yo'q. nazdinizde Meni nazdimda emas, shariat bo'yicha aytyapman. Aynan shunaqada? Hazrati Yo'q, Ali'ni, aynan Hazrati Ali'ni sizga o'xshagan odamlar kofir degan. demak, havorjlayapsiz mana. Ha, yo'q, men demayapman. Sizga o'xshagan fikrdagi odamlar Ali'ni kofir degan. Hop, Ali roziyallohu anhu kofir deganlar havorijlar edi-yu. Ha, nimaga kofir degan bilasizmi? Mayli, nima degan chetga surtirlar, Ali Yo'q, chetga roziyallohu anhu. surmaymiz. Aynan siz aytgan gap bilan kofir degan. Hop, Sen mayli, degan men aytayotgan Qur'on, gap bilan sen aytayotgan bo'lsa ham, ya'ni kofir degan, lekin men bu yerdagi musulmonlarni birontasini hali kofir degani yo'q. Agar nojoiz deyapsizu, shariat nojoiz, nojoiz, nojoiz deyapsizu. Shariatdan boshqasi, shariatdan kitobda, sunnatdan boshqasi nojoiz deyapsizu. demokratiya Kitobdan. kufur demokratiya kufur tuzumiga e'tiqod qilib, mana shu baxtli qiladi bizni, Allohning hukmlari bizi baxtli qilmaydi deb yashab yursa, dindan chiqadi dedim.
Bunu hamma Siz ham ham aytadi. to'g'rimi? Siz ham Bunu buni hamma to'g'risiz. aytadi. Lekin men Bunu hamma ularda aytadi. kofir demadimi? Bu yerda rostdan Yo, shunaqa demadim. ishonib yurgan odamlar bor bu yerda. Ya siz nima deyotganingizga tushunyapsizmi? Dovdirayapsizmi siz? Nima deyotganingizga tushunyapsizmi? Shariat sizga o'yinchoq emas-ki. Xohlagan gapini gapirib tashlayveradigan. Men sizga qaytadan aytayapman. Musulmonlarni ichida chiqqan bir jamoa da'vo qilgan sizga o'xshab tarixda islom bilan hayot kechiramiz. Biz odamlarni chiqargan qonunlarga ergashmaymiz. Aralash qonun, butqa qonun, odamlarni gapiga ergashganlar kofir bo'ladi deyishgan. Fosiq Ali ular Rizan Xon deyishgan. davrida odamlar o'zidan chiqarib olganmi nafsidan qonunlar? Ha, nafsidan chiqargan. Ali Rizan Xon davrida-ya? Ha? Demokratiyaga o'xshab shunaqa ichib yuradigan Aynan demokratiyaga o'xshagan gap chiqarishgan. Abu Musa Ash'ari bilan Amr ibn As nima hukm chiqarishgan? Nima ular musulmon emas ular? Musulmon edi-da, ha? Ular ham musulmon edi. O'shani kofir degan havorijlar. Taqvoda musulmonlarmidi ular? Dinini tushunadigan? Dinini tushunadigan musulmonlar edi. O'shalarni kofir degan. Ibodatga taqvodormidi? Ibodatga uyida, ha? O'zi tepadagilar, prezidentimiz bu alkashku bu. Bu ahli ayolini hijob qilmaydigan bu betaqvo odamku bu. Qayerdan bilasiz? Mana internetga kirib turib ahli ayolini yozing. Yarim yalon boshlagan rasmlarini ko'rasiz, videolarini. Endi hozir agar O'zbekistonda yashayotgan bo'lsangiz, endi bilmayman. Shuncha hozir shuncha masala orqada qolib ketdi-da, endi prezidentni xotini boshi ochiq bo'lgani uchun hozirgi prezident kofir, fosiq, alkash deyapsiz, shunaqami? Chunki Ali Razalxon davrida narigi ikkita odamni aytdingiz, ular nafsidan chiqargan dedingiz, men aytdim, nafsidan chiqargandi balkim, lekin ular taqvodor odamlar edi dedim. Ha, kim aytdi sizga taqvodor deb? Betaqvo, mana betaqvo o'kash odamlar ku. Agar zohirga qarab bir kishiga tuhmat qilish kerak bo'lsa, sizni kimligingizni bilmasdan, sizni valati zino bu, haromi desam bo'ladimi? Yo, sizni mashhur gaplaringiz-ku bu. Yo'q, bo'ladimi deyapman. Yo'q, mana shu mashhur gap. Sizga o'xshagan odamlarning tuhmatiga javob sifatida aytiladi. Siz tuhmat qilyapsiz hozir. Prezident ahli ayollar, meni gapimni eshiting, siz ilmli odamsizmi? Prezident ahli ayol nima, hijobda avratlarni yopib yuradimi? Mana qizlari bor, ayoli bor. Ahli ayoli, prezidentni o'zi diniy masalada diniy obraz emas bizga. Dunyoviy boshqaruv prezidenti u. Dunyoviy boshqaruv dinga, demak, betaqvo dinga amal qilmaydigan odam. U odam qonun chiqarmaydi. Mayli, qonun chiqarmasa ham shuni ustida turibdi. Demak, betaqvo alkash sizga savol. Yo, kim aytdi alkash deb? Kecha Qozog'istonga borib bir to'da o'sha prezidentlar bilan shampanski urushtirib olib, ashula aytganini ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rganim yo'q. Ko'rishingiz kerak ekan, o'sha ko'rmaganingiz. Ko'rgan taqdirimda ham ko'rmaganlaringiz mana shu ahvolga olib kelyapti sizni. Yo'q, ko'rgan taqdirimda ham bir insonning shaxsiy hayoti bilan butun boshli hukumatni alkash deyishlikka yo'l qo'ymayman men. O'sha Ali Razanxo davridagi o'sha ikki odam aroq ichishmasdi, aroqni harom derdi. Aroqni nima aloqasi bor bitta? Aroqni nima aloqasi bor? Hozir mana shu aloqasi bugungi ustimizda turgan bu tuzumlar, bugungi ustimizda turgan odamlar haqida emas bizning mavzuyimiz. Hozir siz agar bir qonun to'g'risida shariat to'yisi gaplashib, keyin shaxsiyatga o'tib ketsangiz, aynan siz uslubingizda sizga aytamanki, demak siz haromisiz, onangiz fohisha, dadangizning kimligi noma'lum desam, sizga yomon tegadi. Nimaga? Chunki siz ham shaxsiyatga o'tib ketyapsiz, shunaqa javob bergan bo'laman men. Men ularning onasidan kelib so'kkanim yo'q. Yo'q, nima bo'lgan taqdirda? Men onangizdan so'kayotganim yo'q, misol keltiryapman. Siz meni onamni tilga olyapsiz, so'kayotgan bo'lsangiz endi. Yo'q, onangizni tanimayman. Lekin men ularni onasidan kelib so'kayotganim. Onangizni tanimayman, kimligingizni tanimayman. Hozir biz shariat qonunlari bo'yicha gaplashib turibmiz. Shariat qonunlari bo'yicha, hozirgi kundagi demokratik qonunlar bo'yicha musulmonlar demokratik qonunlarda shariatga zid bo'lmagan qonunga amal qilsa bo'ladimi? Shu mavzuni gaplashyapmiz. Prezident alkash, xotini bosh yalang'och deyapsiz. Men sizga aytayapman, sizning onangiz fohisha, o'zingiz haromisiz desa, to'g'ri bo'ladimi? Bo'lmaydi. Bo'lmaydi, bu mavzu emas. Bizning mavzuyimiz qonunchilik. Chunki meni onamni ko'rmagansizdi, lekin men prezidentni kimligini hamma ko'rib turibdi-da. Hech ham ko'rmaysiz. Qatta. Siz qozimisiz? Men oddiy odamni, uni ichayotganini ko'rishmayapman odamni.
Mana sizga, mana endi sizga savol. Shariat bo'yicha amal qilishingiz kerak bo'lsa, bir odamni alkash, bir odamni dayus, bir odamni shunaqa fohisha, bir odamni shunaqa deyish uchun mahkama kerak bo'ladi. Siz shariat bo'yicha amal qiladigan bo'lsangiz, da'vo qilasiz mahkamaga. O'sha mahkamaga ko'ra siz dalil keltirasiz. Qozi keyin dalilingizni o'rganib chiqadi. Siz aytayotgan odamni shariat mahkamasi bo'yicha hukmini beradi. Uzoqdan turib olib, qonun shariat bo'yicha masalada tupikka kirib qolganda shaxsiyatga osilmaydi. Men hech kimni shaxsiyatiga osilmaganman. Hech kimni mabodo shaxsiyatimga osilsa, mavzuni boshqa tomonga aylantirib ketsa, keyin aytganman misol tariqasida. Ho, mana shu ishlar noto'g'ri. Men ham shunaqa desam nojoizku. Odamlarni onasidan so'kkanligingizni tan olasizmi shaxsiyatga? Hech qachon so'kmaganman. Rasmini mana shu joyga agar tashlab qo'ysam, inshaalloh bugun bitta dona tashlab qo'ysam, bu yerdagi odamlar ya'ni tan oladimi? Qo'limni kesaman. Qo'limni kesaman. Agar men bir odamni assalomu alaykum degan bo'lsa, onasidan so'kkanini tashlab bersangiz. Men sizga assalomu alaykum demayapman men. Bir odamni. Yo'q, siz shaxsiyatni o'tyapsiz. Urushasini talashasiz, uni menga farqi yo'q. Bir odamni boshlayapsiz, bir odamni tutmoq qilyapsiz. Bir odamni so'kkanligingizni tan olasizmi? Onasidan kelib so'kkanligingizni. Hech qachon so'kmaganman. Assalomu alaykum deganiga emas. Farqi yo'q. Urushasizmi, talashasizmi, ya'ni jazmaga onamni so'ksa, meni onamni so'ksa, men dadamni so'ksa so'kaman. Mayli, men shu so'kib turgan bo'lsam so'kasizmi? Ha, so'kkan bo'lsa so'kaman, haqqim bor. Ahli ilm chiroyli, ahli ilm u odamlarga chiroyli bir Men ahli ilm emasman. Men ahli ilm emasman. Sizga o'xshab sizning gapingizga erishmayman. Siz singari tuhmatchi, siz singari ya'ni mavzudan sizdan boshqalarga ergashiladigan bu o'zimni fikrim, xohlasanglar olinglar to'g'ri kelsa dedim. Yo'q, rostdan ham sizning fikringizga tupurib qo'yganmiz. Nimagaki siz qochyapsiz. Mavzu shariat bo'yicha edi. Mavzu shariat bo'yicha chiqib ketardim. Qochib ketdingiz, hozir mavzudan qochib ketyapsiz. Mavzu shariat bo'yicha edi. Mavzu demokratik tizim, aralash tizimga ergashsa bo'laveradimi? Bizga shariat hamma narsani yechib berganku 100%. Unga ergashsak bo'lmaydimi dedingiz. Men sizga aytdim, shariat hamma narsani 100% batafsil yechib o'tirmaydi. Shariat bizga usullar beradi. Shariat bizga usullar beradi. O'sha yechimlarni odamlar o'ylab chiqaradi. Odamlar qonun ishlab chiqaradi. Taqvodor Allohdan qo'rqadigan o'sha mujtahidlar o'ylab topishdi. Shart qo'yilmaydi. Qayerda bor hukm chiqaruvchi uchun taqvodor bo'lishi? Musulmonlarda hayotiga yechim bo'lmaganda, ya'ni mujtahidlar ijtihod qilib beradimi? Mana shu narsani yangi narsalar paydo bo'ladi. Mujtahidlar emas, qonunchilik umuman boshqa narsa. Nima haqida gapirayotganingizni umuman bilayotganingiz yo'qsiz. Qonunchilik umuman boshqa narsa. Men sizga aytayapman, Harun al-Rashid davrida Ibn Muqaffa degan odam majusiy bo'lgan. Ba'zi rivoyatlarda majusiy bo'lgan Ibn Muqaffa Harun al-Rashidga islomiy davlatni boshqarish uchun qonun yozib bergan, qonun ishlab chiqarib bergan. Ibn Muqaffani qonuni bilan Harun al-Rashid davlat boshqargan. Ya'ni u Harun al-Rashid davrida o'zi dastur yo'qmidi? Ya'ni davlatni boshqarishlik dastur yo'qmidi? Yo'q edi. Ya'ni u shundoq men xalifaman, mana Allohning dinini boshlashligimga dasturmi yo'q, yechib beringlar, ya'ni bir paydo qilib beringlar deganda o'sha majusiy odam o'tirib turib davlatni boshqarishligi bir dasturini, qonun qoidalarini tuzib berdimi? Aynan. Xuddi shunday qilgan. Ya'ni o'zini davrida olimlar yo'qmidi? Ya'ni o'sha bor edi, olimlarga taklif qilgan, Ibn Muqaffa yozib bergan, olib kirib bergan. Uni dini e'tiqodi muhim bo'lmagan. Taqvodorlar yechib bera olmagan. Taqvodorga shart qo'yilmaydi. Oy, noma'lum odam. Taqvodorlik shart qo'yilmaydi. Taqvodorlikni odam ko'rsata olmaydi. Sizdan ko'rsata olmaysiz, sizdan ko'rsata olmaysiz, men ham ko'rsata olmayman. Hech kim men taqvodorman deb ko'rsata olmaydi. Taqvodorlik shart qo'yilmaydi. Majusiy odam Harun al-Rashid butun islom diyorlarini, chegaralar kattalashib ketgandan keyin boshqaruv sistemasini yo'qotib qo'ygan. Nima qilishni bilmasdan ulamolarni chaqirgan. Baytul hikmani o'shanda tashkil qilgan. Baytul hikmani tashkil qilib, e'tiqodidan qat'iy nazar dinidan qat'iy nazar bizga tizim ishlab beringlar. Tizim qanday boshqaramiz? Butun yer yuzini yarmidan ko'pi musulmonlarning qo'lida qanday nazorat qilamiz degan. Ibn Muqaffa Arastuni kitobidan tarjima qilib qonun ishlab chiqarib bergan. Arastuni kitobidan.
ulamolar ko'rgan o'sha qonun qoidalar 2 ga 2 ni qo'shsa 4 bo'ladi degan qonunga shariat inkor bermaydi. Ha tamam 2 ga 2 4 ekan bo'ldi foydalanaver deydi. Xuddi shunaqa sistema qilib bergan. Sizga o'xshagan xavorijlar musulmonlarni kofir deydigan soqoliga qarab, ro'moliga qarab, namoziga qarab ularni kofir musulmonga ajratadigan xavorijiy itlar o'sha davrda ham musulmonlarni kofir degan. Ali'ni kofir. Nimaga endi xavorijga tenglatyapsiz meni? Men sizni haqorat qilmadimmi? Siz xavorij degani haqorat emas, sifat biz. Aynan xavorijilik qilib turibsiz. Hazrat Ali sizga, men ham sizga tog'utni itiyalog'i deb hozir bemalol aytsam bo'ladi-da, to'g'rimi? Mirziyon tog'utni itiyalog'i. Aytolmaysiz. Men aytayapman, yana eshitib olsin qolganlar. Tog'utni itiyalog'isiz siz. Yo'q, mana shu tuhmat uchun, mana shu tuhmat uchun, mana shu tuhmat uchun o'zingizni onangizni zino qilgandan yomon ish qildingiz. Albatta Robbul alaminning oldida yuzma-yuz inshaalloh, ya'ni kiromning katibida yozib turibdi. Albatta inshaalloh qiyomatda yuzma-yuz ko'rishamiz. Biz ham zaf turibmiz. Biz ham zaf turibmiz. Albatta inshaalloh. Tog'utni ko'rishsiz. Qani, qatta men tog'utni itiyaloqlik qildim. Bu mana mana sizga berayotgan mana fikrim, xohlasangiz tuhmatning, xohlasangiz yolg'on deng. Mahkama yo'q, tortamiz. Nima qilamiz? Qiyomatga qoldiramiz. Yo'q, qiyomatga qolmaydi. Qiyomatga qaysi mahkama? Shariy mahkama bo'ladi. Mahkamani islomiy davlat qoyim qiladi. Siz mana itiyaloqlik qilayotgan demokrat davlatingiz qilmaydi bu. Hadis sharifda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar da'vogar dalil keltirmagan deydi, hamma birovning qonini, obro'si, molini halol sanab olardi. Shuning uchun da'vo qilgan dalil keltiradi. Keltiring mana yuqorida siz xavorij dedingiz, keltiring dalil keltiring. Mana xavorij deganingizga dalil keltirdim. Siz bizni qanaqa dalil keltirasiz? Qaysi dalilni keltirdingiz? Mana dalil. Dalil. Sizning gapingizdan aytyapmiz. Siz bizni tog'utni itiyalog'i deyapsiz. Kofir deyapsiz. Siz yuqorida xavorij dedingiz, dalil keltiring. O'zi o'sha dalil o'zi mahkamada hal qilinadi. Mana dalil. Bizni kofir deyapsiz. Bizni kofir deyapsiz. Men kimni kofir dedim? Meni kofir dedingiz hozir. Qachon kofir dedim? Tushunmadim. Tog'utni itiyalog'i kofir bo'ladi. Kofir itiyalog'i deyishlik kofir deyishlik emas. Bir mo'min odam, xoin odam, ya'ni oxiratini dunyosi uchun sotib olgan odam ham bemalol masalan itiyaloqlik qilishi mumkin. Tarixda ham bo'lgan bu narsalar. Kofir bo'ladi o'sha. Sizni nazizda kofir bo'ladi, lekin meni nazimda kofir bo'ladi. Shuning uchun men kofir demadim. Bil ittifoq, tog'utga yalolik qilgan odam bil ittifoq nima degansiz? Men menga o'xshagan odamlarni orasi bil ittifoq deb demoqchimisiz? Lekin menga o'xshagan odamlar bil ittifoq emas. Mujtahidlarni hech qaysi Qur'onda oyat turibdi. Va men yu'min billahi va men yakfur billahi va men yu'min billahi va yakfur bit-tog'i va tog'ut degan. Kim Allohga iymon keltirgan tog'utga kufr keltirsa u musulmon bo'ladi. Kim Allohga kofir bo'lib tog'utga iymon keltirsa kofir bo'ladi. Tog'utni itiyalog'i degani kofir degani. Endi kofirga itiyalog'lik degani xoinlik qilayotganligini aytadi. Itiyalog'lik qilib beradi. Shunga dalil keltirish. Itiyalog'iga ovqat solib bersa, ozgina itiyalog'iga ovqat solib bersa, borib turib yalab kelganiga xoinlik qilayotgan deyiladi. U kofir deyilmaydi uni. Mo'min odamning Ukrainadagi Mahmud dadangiz haqida gapiryapsizmi hozir? Ko'ryapsizmi mana tuhmatingizni? Qarang, men sizga o'sha haqida gapiryapsiz-da. Shavkat dadangiz haqida gapirganim yo'q-ku. Yo'q, Shavkat mening dadam emas, bizni O'zbekistonni prezidenti bor. Mahmud ham mani dadam emas, qanday bildingiz? Chunki o'sha itiyalog'ini yalayotgan Mahmud-da Ukrainaga borib Ukrainlar, Mahmud bu yerda nima pirchun bo'ldi? Shavkat prezidenti nima pirchun bo'ldi? Chunki siz o'shanga itiyaloqlik qilyapsiz. Ya'ni qani o'shani tuzumini ayni musulmonlarga bu yerdagilarga uni tuzumini gapirganim yo'q. Shavkat Mirziyoyev tuzumini gapirganim yo'q. Yuqorida nimani gapiryapsiz? Mana shu ustimizdagi tuzum bilan yashasak bo'ladimi yo'qmi desa, siz yashasak bo'ladi deb kelyapsiz. Mana shu o'sha faqat O'zbekiston haqida emas, O'zbekiston haqida emas, Qirg'iziston haqida ham, Qozog'iston haqida ham, Tojikiston haqida ham, Andalusiya haqida ham, Iroq, Shom, Suriya, Turkiya, Saudiya hammasi haqida gapiryapman. Qaysi tizim bo'lishdan qat'iy nazar, bugun O'zbekistondagi o'zbeklar, yurtdagilarim o'zbeklar, butun musulmonlarga aloqador gap bu. Butun musulmonlarga aloqador gap.
o'zi odatda O'zbekistondagi yuborlikka o'zbeklar uni ir yapmoqun deydi Mirziyon sizga o'xshagan tog'utni sizga o'xshagan siyosatini ostida sizga yashab o'xshagan kelyapti. Siz buni o'rtada turib olib turib, tog'ut bilan xalqni o'rtasida turib olib turib, itiyologlik qilyapsiz. Ya'ni yashasak bo'laveradi deyapsiz. Mana shu itiyologlik yashayapmiz zaten. Yo'q, itiyologlik bo'lmaydi bu. Ya'ni chaqirib berayotgan, bunga qarshi demak, turishimiz kerak emas. Aslida demak, yashasak demak, joy Yusuf itiyologlik qilayotgan bo'ladi. Yusuf Qarzoviy ham siz uchun itiyolog. Ali bil Bayyana ham siz uchun itiyoloq, Valad Dadu ham siz uchun itiyoloq, hamma ulamolar siz uchun itiyoloq. Siz uchun sizga o'xshagan jahannam itlari uchun itiyoloq. Buni sizlar siz o'ylab jahannam itlarisizlar. Men o'ylab topayotganim yo'q, mening gapim emas bu. Biz gaplashdik. Nimani gaplashdik? Men sizga sizni aytayapman qonunlari bo'yicha butun dunyoda qanaqa qonun bo'lishidan qat'iy nazar musulmonlarning shariatiga zid bo'lmasa o'shanga amal qilinaveradi. Orada savol siz berdiniz. Aytiyorsun Demokratiyada yani demek... orada savol berdiniz. Demokratiyada shariatga zid bo'lgan tizimlar bormi dediniz? Men bor dedim. Unga nima qilamiz dediniz? Qarshi unga chiqishimiz kerak emas dedi. Unga aytdim men uni. Kimga aytdingiz? Sizga aytdim. Bu yerdagilarga nimaga aytyapsiz? Bu yerdagilarga aytdim. Aytdim bu yerdagilar yashab yuribdi-yu, biz ishonib bu araj ekan bu, biz e'tiqod qilib yashab yuribmiz, bunga o'sha qarshi chiqishimiz kerak ekan deyishmadi bu yerdagilar. Yo, davomini ham aytdim-da keyin. Gapiraveraman. Nimani gapiraman? Demak, musulmonlar qarshi chiqmasdan yashasa bo'laveradi, to'g'rimi? Yo, men aytdim uni. Demak, qarshi chiqadigan joylarga qarshi chiqishimiz kerak, to'g'rimi? Men uni uch xil uslubini aytdim. Imom Buxoriyda kelgan hadis bilan aytib berdim. Sizlarga hadis ham kerak emas. Sizlarni shaxsiy havoyi nafsilar sizlarga iloh. Sizlarga o'zingizlar tushungan shaxsiy tushuncha xudo. O'sha xudoyilarga sig'inib yuribsizlar sizlar. Majoziy ma'noda. Alloh taolo Qur'onda aytadi sizlar haqiqatlarda. Afara ayta manitta khada ilahahu hawahu deydi. O'zini shaxsiy tushunchalarini havoyi nafsini iloh qilib olgan odamga qaramaysanmi deydi. Hozir boshidan gapimiz zapisda turibdi hammasi. Siz bilan shar'iy masalalarni gaplashib kelyotgandik madaniyat bilan. Birdan siz shaxsiyatga o'tib ketyapsiz. Prezident qo'shyapsiz o'rtaga. Siz o'tdingiz-ku, ya'ni o'sha zapisni yaxshilab eshitib bo'lsangiz, siz o'tasiz o'zingiz. Men eshitmayman, hamma eshitib turibdi, hamma eshitadi, baho beradi. Siz zapisingizni qo'yingda, o'zi har doim shaxsiyatga siz o'tasiz. Yo'q, men o'tganim yo'q. Mahmudni ham o'sha videosini montaj qilgan siz bo'lasiz. Men montaj qanaqa montaj qilganman? Qanaqa montaj qilganman? Qo'yib bering, ya'ni originali bilan o'zingiz montaj qilganingizni qo'yib bering, originali bilan. Originalida ham men montaj qilmaganman. Originalida ham men o'zim kesib qo'ygan, masalan, 2 yarim soatlik narsada anons sifatida kesib qo'ygan joyim ham montaj emas. Men undan birinchi bo'lib kirgan. Nimaga buni aytmadingiz? Kesib turib qo'yilgan bu yo'q. Aytganman. Kimga aytdingiz? Hammaga jonli muloqotda aytganman. Aytmagan video turibdi o'sha. Aytganman. Buxoroga Samarqandga borib turib, yangi yildan arafasi o'sha ovoz berishligidan prezidentga ovoz berishning avval bir video qilib, Gassensadam qayerdadir video qilib qo'ygansiz, mana shu videoni to'liq suratda qo'ygansiz. Hech kimga gapirganingiz yo'q. Hammaga gapirganman. Kesmaganman. Anons berganman. Undan keyin batafsil aytganman. Mahmud, kitob haqidagi masalani ko'rishib gaplashamiz degan menga. Ko'rishib gaplashamiz degan va'dasiga xilof qildi. Men undan kitob haqidagi men undan kitob haqidagi masalani da'vosini mas birinchi bo'lib kirgan paytimda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohga qilgan tuhmatiga dalil so'raganman. O'sha tuhmatga dalil so'raganimda u tuhmatga javob bermasdan aylantirib, o'rgultirib, kitob haqida gapirib qochishga harakat qilgan. Bo'ldi, kitobni ham gaplashamiz deganman. Bo'ldi, kitobni ham gaplashamiz. O'sha chislani belgilaganmiz. 6 soat bahs turibdi. Kim qochganligi 6 soat bahs turibdi. O'zi bu yerda qochgan deyapsiz-ku, lekin 6 soat bahs turibdi. Uni ko'rinsa o'zi hech qanaqa qochilgan yo'q hech kim. Qochgan. 2 yildan qochib ketdi. Qochgan odam qochib ketib qoladi, indamasdan. Indamay qochib ketdi. Kecha ham kirsak ovozim o'chib turdi. Qanaqa 6 soat bahs qilgan odam indamasdan qochib ketadi? O'zi bir soat emas. 1 soatda 2 soatda o'zi gapni boshlagan bo'lsanglar. 6 soat emas. Aytdim-ku, Mahmud sizni urg'ochi dadangiz deb. Bilinib turibdi. Ko'ryapsizmi mana haqoratni ko'ryapsizmi? Haqorat emas. Men sizga urg'ochi dadangizda sizni qat'iy haqorat qilaman. Kimligingiz noma'lum. Agar sizda dalil bo'lsa ham bu menga nisbatan men dalil demayman-da, ya'ni o'sha
Mana Kimsiz? shanimga bo'layotgan haqorat deyman bu narsani. Yo, kimsiz? Shaniyiz yo'qki. Siz odammas ki siz qoldir. Shunaqa bir pastkashsizki, odamlarni shaxsiyatga o'tib ketasiz. Siz Yevropa rezidiga odam ko'rib turibsiz-da, sizdan ilimsizroq, lekin baribir o'sha pastkashlik qilib turib, uni shaxsiyatga o'tasiz. Hodir pastkashlikka, pastkashlik qilgansiz-u? Hodir pastkashlik qilgan, prezidentni qo'shyapsiz, ayolini qo'shyapsiz. Sizni onangizni qo'shmayapman, aytyapman. Yoqmagan dedim. Sizni otangiz degan yo'q. Men sizni o prezident, sizni u ham odam, u ham musulmon, u ham shaxs. Bitta sizmisiz musulmon, bitta sizmisiz shaxs. Men sizni sizga o'xshab dadangiz deganim yo'q, lekin siz bo'lsa men. Yo, meni dadamniku, meni dadamniku gapirganingiz bilan sizga o'xshagan itlarning xurishi karvonga ta'sir qilmaydi. Siz shaxsiyatga o'tish masalasida bu joyda birinchi shaxsiyatga o'tyapsiz. Qonun bo'yicha gaplashayotgandik. Qonun bo'yicha siz prezidentga o'tib ketyapsiz, uni ayoliga o'tib ketyapsiz, shaxsiyatga o'tyapsiz. Men sizga aytyapman, sizni onangizga o'tib ketsam, sizni haromi deb ketsam nojoiz deyapman. Albatta siz nojoiz. Qonun bo'yicha sizga ham nojoizda. Sizga ham nojoiz bo'lish kerak. Chunki biz boshqarayotgan odam betaqvo dedim. Boshqarayotgan odam betaqvo. U boshqa u boshqaruvdagi odamlar diniy odamlar emas. Bizni din bilan boshqarmayapti. Demak, dinsiz odamlar, dini odam bo'lsa, demak dindor odamlar. Yo, siz aralashtirmanglar. Demak, dini odam emasda dindor odamlar. Dini odamlar mı, dinsiz odamlar mı? Yo, bizda O'zbekistonda, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istonda boshqaruv dini emas. Dunyoviy boshqaruv. Demak dinsiz. Yo, dinsiz degani emaski, siz hozir Hazrati Ali'ni kofir degan odam bilan bir xil gapiryapsiz. Hazrati Ali'ni ham shunaqa deyishgan. Sen musulmonmisan deyishgan. Ha, nimaga ikkita odamning gapiga ergashib hukm chiqaryapsan, kofir bo'lding deyishgan. Bir xil gapiryapsiz. Men sizga insof doirasida gapiryapman, sizga insof doirasida gapiryapman. Bizda diniy, shar'iy masalalarda muftiyat bor. Diniy tizim bor bizda. Biz musulmonlar agar dunyoviy boshqaruv ham dinga aloqasi bo'lmagan o'rinlarda shariatimizga zid kelmaydigan bo'lsa amal qilaveramiz deyapti. Ya'ni butun dunyo ulamolari aytayapti. Davlat dinga aralashmaydimi? Aralashadimi, aralashmaydimi u boshqa masala. Nimaga siz boshqa masalaga sakrab o'tib ketaverasiz? Men sizga aytayapman. Bizda aytdingiz diniy masalalarda siz aytayapsizki, bizda diniy qo'mita, diniy idoralar bor deyapsiz. Diniy masalalarda. Demak, davlat dunyoviy bo'lsa, bu dinga aralashmaydi, to'g'rimi? Qo'mita deganim yo'q. A diniy idora deylik, mayli. Diniy idora sizda diniy masalalar yechib bersa. Diniy idora ham, diniy idora ulamolar kengashi bor. Faqat O'zbekiston emas, butun dunyoni aytayapman sizga. Mana eshiting, O'zbekistonda diniy idora, musulmonlarda diniy masalalarni yechib bersa, butun dunyoda qiyomatga qadar musulmonlar shariatga amal qiladi. Hali islom tarixida islom ya'ni musulmonlarning jamoasi bilkulliyan islomdan voz kechgan tarix yo'q. Hattoki mo'g'ullar butun islom ummatini bosib olib, tepamizga mo'g'ul mushriklari boshliq bo'lgan davrlarda ham musulmonlar islomga amal qilgan. O'sha mo'g'ullar chiqargan yasoq tuzumiga majburlagan paytida ham islomga zid bo'lsa amal qilmagan, islomga muvofiq bo'lsa indamagan. Hattoki u anaqada Andalusiyada musulmonlarni nasroniylar bosib olgan. Hukumat tepasida toza dini fonda nasroniy odamlar, mushriklar boshliq bo'lgan musulmonlarga. Shunda Romliydan, Ibn Taymiyadan bir qancha ulamolardan kelib so'rashgan. Nima qilaylik deganda, shariatga muvofiq chiqarilgan qonunlarga amal qilaveringlar degan. Shariatga zid bo'lsa amal qilmaysizlar degan. Demak, dini islom tarixi demak demang, sizda demak degan mazhabingiz, demak degan diningizga tupurib qo'ygan bizni shariat. Biz shariatga qonun bo'yicha amal qilamiz. Sizni demakingizga amal qilmaymiz. Biz butun dunyo bo'yicha, butun dunyo, O'zbekiston bo'ladimi, Qirg'iziston, Tojikiston bo'ladimi, hamma joyda yashayotgan musulmon birodarlarimiz shariat ko'rsatmasining taqridi bilan, tasdiqi bilan amal qiladi. Besh vaqt namozini o'qiydi, Ramazon ro'zasini tutadi, musulmonman deydi, nikoh bilan yashaydi, azon aytadi, masjidlarida jamoat bo'lib namoz o'qiydi. Qarshi bo'lgan sistemalarga shariatni almashtirmaydi. Shariat bo'yicha amal qiladi. Shuning uchun musulmon agar nikoh bugungi O'zbekistonda ham, Qozoq, Tojikistonda ham nikoh rasmiy qonun sifatida qabul qilinmasa ham,
hali bu ummatni ichida birorta odam zakis bilan yashab ketaveraman degani yo'q. Deganlari ham nikohlashlikka majbur bo'ladi oxiri. Sen Müslümanlar, şu Müslümanlar mekteplerde hem şu hicab bilen bar aladı mı? Yani ha, bar aladı. Karşı çıkarttıken ki bazı adamlar aldı. Aytışı bu için. Karşı çıksa hem Rumal farzlıkça kola uğradı. Yok, ben farzını yapma. Yani bana şu Müslümanlar, Allah da Allah büyürgen Müslümanlar hicab bilen mekteplerde hem bar yaptı mı? Bar yaptı. Karşılıklar bu seçim ongen de. Karşılıklı bu seçim bar uğradı. Mumul erkekler. Tomosha qilib, ahvoy qilib o'tirishlik kerakmi yoki ahvoy qilib u boshqa mavzuga o'tib ketyapsiz-da siz. Ahvoy qilib o'tirmaydi. Ro'molni farzligini ta'kidlaydi. Qizlarga ro'mol o'ratadi, ro'mol farzligicha qolaveradi. Hozir siz hozir mana ko'ryapsizmi, e'tibor beryapsizmi? Mana e'tibor beryapsizmi? Yuqorida umuman boshqa mavzu bilan boshladik. Hozir siz bir mavzudan topikka kirsangiz, ikinci mavzuga sakrayapsiz. 2dan topikka kirsangiz, 3ga, 3dan topikka kirsangiz, 4ga sakrayapsiz. Bizning umumiy gapimiz, qaytarib aytaman, bizning umumiy gapimiz demokratik tuzum bo'ladimi, aristokratik tuzum bo'ladimi, liberal tuzum bo'ladimi? Tuzum qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, musulmonlar shariatga amal qilib yashashligi kerak. Shariatga amal qilishlik masalasi man ra'a minkum munkaron hadisiga amal qiladi. Kim bir munkarni ko'rsa qo'li bilan o'zgartiradi. Agar eplolmasa, agar eplay olmasa tili bilan, agar uni ham eplay olmasa qalbi bilan yomon ko'radi deganlar. Mana shu eng iymonining, mana shu buddizm tizimi bilan boshqarsa, mana shu iymonining eng zaifi deyiladi. Sizga o'xshagan sharafsiz, benomus odamlar hadis shariflarini ustidan gapirib o'tiradi. Sizlarga shariatni mutlaqo keragi yo'q. Sizlarga shariatni keragi yo'q. Sizlarga sharafsiz o'zingizlarni demakilar kerak. Hadis aytayapman, ustidan bo'lib tashayapsiz. Hadisning davomini aytayapman, ustidan bo'lib tashayapsiz. Shariatdan gapiryapman, ustidan menimcha demak deyapsiz. Sizga o'xshagan sharafsiz, benomus odamlarga bu ummat ergashmaydi. Ovora bo'lasizlar. Bu ummat o'zi jamoaviy shaklda islomiga amal qilib keldi shu kunga qadar, bundan keyin ham to qiyomatgacha islomiga amal qiladi. Sizga o'xshagan sharafsizlarni demak undoq qilish kerak. Demak prezident undoq ekan, demak prezidentda ayoli bundoq ekan, falonchi alkash ekan deb haligi Ramazon Butinning gapi boradi. Yuqolituna idi yaqulun degan. Gapirganda mana shunaqangi g'alat mavzularga o'tadi odamlar degan. Aynan sharafsizlikning usuli shu. Bu odamlar chiqarib yubordinglarmi, o'zi chiqib ketdimi? Yo'q, ustoz bekitib qo'ydi ovozini. Ha, bu benomus odamlar mana hozir mavzuni boshidan boshladik. Mana hech qanaqangi shaxsiyatga o'tganimiz yo'q. Mana aytayapman, shariat hamma narsaga batafsil yechim berishga majbur emas. Shariat bizga usullarni aytadi. Masalan deylik, mast qiluvchi ichimliklar harom deydi. Bo'ldi. Endi Qur'onda gerayin haqida gap yo'q, hadisda piva haqida gap yo'q. Ijmoiy ummatni qavlida sahobalar davrida masalan qoradori haqida gap yo'q. Nimaga desa, bunaqa tafsilotlarga kirishi iloji yo'q. Hammasini gapirsa, vaqt o'tgandan keyin tabletka paydo bo'lyapti. Yana ozgina vaqt o'tgandan keyin boshqa narsa paydo bo'ladi. Uni davr, zamon o'tish bilan odamlar hukm chiqaradi uni. Odamlar o'rganadi, usul bor. Nima edi? Mas qiladigan narsa harom. Tamom. Shunga ko'ra lidika, tabletka hammasi harom. Ya'ni mas qiladiganlar deydi. Xuddi shunga o'xshaydi boshqa misollar ham. Zamonlar o'tishligi bilan, urflar, odatlar o'zgarishi bilan, jamiyatlarda yangi texnologiyalar paydo bo'lishi bilan yangi fatvolarga, yangi hukmlarga ehtiyoj tug'iladi. O'sha ehtiyojni odamlar chiqaradi. Lekin usulda shariatga bo'ysunib chiqaradi usulni. Shariatga bo'ysunib chiqaradi deb kelyapman. Bu odam nima deyapti? Ha, demak bizni boshqaruvimizda alkash bor deyapti. Bu sharafsizlik bo'lmasa nima bu? Biz hozir qonun haqida gaplashayotgandik. Bizning prezidentimizni, ya'ni O'zbekiston prezidentini shaxsiyatiga hujum qilib, meni tog'utni ideologi deyapti. Ya'ni bular ilmiy bahsda javob bera olmaganligi uchun shaxsiyatga o'tib, odamni provokatsiya qilishga harakat qilyapti. Men nima deyapman shunaqa odamlarga? Bir odamga nisbatan shaxsiyatga o'tgan odamga agar biz ham shaxsiyatga o'tsak to'g'ri bo'ladimi? Ha desa, bular haromi odamlar deymiz. Yo'q desa, unda yuqoridagi gapiga tavba qilish kerak.
tükkarasından başka yolu yok bunlar. Hazır şu mavzu tügemezden durup, ben beraati zimme ne desem bilmeyim ben de yaptı. Ayıpsızlık prizumsiyası ne desek bilmeyim ben de yaptı. Bütün dünyada bu kanunlar şeriyattan alınca. Napolyon yani Mısır'a kegende İmam Malik'in muvattaları Muhtasar-ı Halil'ini şarkıdan Fransa kanunlarını işlep çıkarken. Bütün kanunların içinde şeriatın tasiri var. Baraat-ı zimme bütün dünyada hafsizlik prezumsiyası deyip kabul kılınken. Bunu bilmeyeyim ben de yaptı. Bilmesen indim. Ege arılaşasam mavuzu gödesem. Çünkü ben bilgenimle arılaşam ben de yaptı. Bilmeyi yaptı ki o. Kanaatler bilmeyen narsası arılaşadı bu adam. Demek umumi manada brotherler. Çünkü yoksa gen şerefsiz adamlarga yani ona köp yani brownu tohmat kıladigen derecede imkan vermeslik gerek. Mezan koyuş gerek. Kaysi mezan bu içe gaplaşadı. Yani bitti gapını yaparıp cevabını alsa ikinci gapı ötüp üçüncü tohmatı ötüp getirirse onda bahs var adamı. Hazreti Ali'ni kaytib aytaman. Hazreti Ali radıyallahu anhu'nu aynen mana şu üslup bilen kafir deyişken. Şu üslup başka gap yok. Nimaga Ali'ye karşı çıkışken? Çünkü Ali Abu Musa Eş'ari bilen Amr ibn As radıyallahu anhu'larını gapiga hop degeni üçün kafir deyişken. Ana sen adamların çıkargan kanunuge ergeçtiğin. İnil hukmu illa lillah. Nima degeni? Allah'ın hukmudan başka hukum yok degeni. Sen adamlarının hukmiga boysun deyin. Allah'ın hukmudan vazgeçtiğin. Ana uşengi kafir bol deyin degen. Ali nima degen? Ali aytgan gapni gapiryapmiz biz ham. Ali aytganki, "Hoy" degan. Axir o'sha hukmni odamlar chiqaradi-yu. Odamlar chiqargan hukm musulmonlarning manfaatiga xizmat qilsa, unga bo'ysunamiz. Alloh taolo Qur'onda Nisa surasida "Wa in khiftum shiqaqa baynahuma fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu baynahuma" degan-ku axir degan. Bir xil o'sha biz Ali'ga ergashib bularga javob beryapmiz. Ahir o'sha hukmni odamlar chiqaradi-yu. Shariatga xilof bo'lmasa ergashaveramiz deyiladi. Desam, siz demokratiyani araj degansiz, demokratiya botqa, unga ergashgan tog'utni malayi deb boshqa mavzuga sakrab ketyapti. Endi bularni qanday qilib tushuntiramiz? Qanday qilib bularni tushunishi ya'ni umidimiz juda ham kam bularni tushunishidan. Lekin atrofdagi birodarlar shunaqa masalalarda bu usullerini bilip koyuyorlar, organik koyuyorlar. Bu şarapsızlar yani İslam ümmetini, birliğini, saadetini, yakşiliklerine erişliğini haklamaydı. Bunlar ilacı barası cancal topalan buluşluğunu, mevcut tizimini yokka çıkarışlığını dava kıladı. Hop, bana tizimi aptaşadık, ergeçeylik senge. Bana bu meselede kakka baramız deseyiz, bilmiyim ben deyiz. Ulamadan sonra deydi. Ahir senge ulama ayeti yaptı da. Ketiğini kısıp ergeçleyip ulama ayeti yaptı. Onun ergeçme yaptı da. Yo manabın da kılıç gereği yaptı. Hop. Kiyinli makalaylık deseyiz. Onu bilmeyeyim benden de yaptı. Bilmesen senge ne var bu yapı kütarı? Değil hadi. Şunları gel brotherlar. Rahmet usta. Allah razı olsun. Selamun aleyküm usta. Yaşınızı. Sağ ol. O'zi chiqib ketdi. Chiqib ketdi o'zi. Bitta iltimos bor edi, bir kishi savol berganda anchadan beri ustozdan so'rab bering deb. Haqiqa masalasida. Haligi urg'och qo'y so'ysa ham bo'ladimi yo qo'chqor so'yish kerakmi? Shuni ustozdan bitta menga javobini olib bering degandi. Ozmi eshitilyaptimi o'zi? Eshitilyapti, domla chiqyapti, eshitilyapti. Ustozni mikrofoni o'chishligicha gapiryapti shekilli. Ustoz o'zaro ovozingiz kelmayapti, mikrofoningiz berkilib qolgan. Haqiqaga sog'liq so'yishmi? Ha, o'sha urg'och qo'y so'ysak ham bo'ladimi yo qo'chqor bo'lsinmi? Bitta ustozdan so'rab bering degan. Bo'laveradi. Xo'p. Alloh rozi bo'lsin. Qornida bolasi bo'lmasin deb aytib qo'yasiz-da endi haliga. Qornida bolasi bo'lsa ham bo'laveradi. Ha, bo'laveradi ustoz. Qonunda bolasi bo'lsa ham bo'laveradi. Faqat makruh deydi ulamolar. Lekin qonunda bolasi bo'lsa ham so'ysa bo'laveradi. Xo'p,
ustoz mana shu yerda turgan birzi ikki kishidan boring ana o'ntasi admin bo'lsa qolganlari hammasi sizga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deyapti. Hop, yuqoridagi masala bo'yicha bir sal tafsilot aytay. Qornida bolasi bo'lsa so'yi bo'lmaydi degan odamlarning ichida shunaqa gap tarqab qolgan. Aslida bo'laveradi. Imom Abu Davudda Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan hadis rivoyat bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytadilarki, zakatul janin zakata ummihi degan hadis bor. Ana shu hadisni zobtul matn degan ulamolar, ya'ni zobtul matn bilan shug'ullanadigan ulamolar 3 xil variantini rivoyat qilishgan. Ya'ni zakatul janin zakata ummihi. Zakatani fatha bilan o'qigan bir jamoa ulamolar. Yana bir jamoa ulamolar zakatul janin zakatu ummihi deb tu bilan o'qigan. Ana shu ikki xil o'qilishligi oqibatida mazhablar o'rtasida homilani so'yishlik masalasida ixtilof bo'lgan. Ya'ni homilador emas, homilani. Masalan, bir sigirni so'ydingiz, ichidan homilasi chiqdi. Nima qilinadi desa, bizi hanafiylar aytadiki, ya'ni onasini so'ygandek homilani ham bismillah Allohu akbar deb so'yiladi deydi. Boshqa mazhab ulamolari aytadiki, onasini bismillahi Allohu akbar deb so'yilganini o'zi homilani ham halol qiladi deydi. Qarang, bitta hadisdan ikki xil qiroat oqibatida ikki xil fiqh kelib chiqdi. Mana shu hadislar homilador qo'yni, homilador sigirni so'yish joizligini bildiradi. Uni joiz emas degan gap yo'q mutlaqo. Faqat karohat masalasi bor, isrof masalasi bor-da. Agar isrof masalasi bo'lmasa, so'yaveradi bemalol. Yana bir kishining haqiqat to'g'risida savoli bor ekan, agar ruxsat bersangiz, mikrofonlarni ochdim, marhamat. Damla, assalomu alaykum. Va alaykum assalom rahmatulloh. Shu haqiqa bo'yicha menda ham savol bor edi. Haqiqaga faqat shu farzandni otasigina puli qo'shilish kerak. Boshqa qaynota-qaynotani masalan yoki xotinini puli qo'shilish kerak emas deydi. Yo'q, unaqa gap yo'q. Unaqa gap yo'q. Payg'ambar alayhissalotu vassalom Imom Hasan va Imom Husayinlarga o'zlari haqiqa qilganlar. Nabira bo'lmasa, Hazrati Ali san so'y demaganlar, o'zlari haqiqa qilganlar. Haqiqani oilani o'zi emas, boshqa qo'ni qo'shnisi, yori do'st birodari uni nomidan so'ysa ham bo'laveradi. Kim so'yishdan qat'iy nazar, yangi bir jon oilaga qo'shilganligi evaziga bir jonni Alloh yo'liga qurbon qilinadi. O'sha qurbon qilinadi. Demoqchisiki, masalan, biz farzandlarimizga haqiqa qilsak, er-xotin teng pul qilib qilsak bo'laradi. Bemalol, o'zingiz qilsangiz ham bo'laveradi. Siz bitta so'ysangiz, eringiz bitta so'ysa ham bo'laveradi. Rahmat katta, domla, Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling, xo'p. Boyagi Mahmuddan anaqalardan ashkilikda, domla, u hozirgi bolami? Ha. Mahmudni qo'shdino ichidagi xotini bu. Точно, aniq. Mahmuddan qo'shdino ichida bid'atga homilador bo'lib qolgan. Hozir inqillab boshqorong'iligida bu yerda ozgina to'polon qildida. Boshqorong'i xotindan nima qilganini bilmaydi-yu. Shunaqa bo'ldi buniki hozir. Bid'atga homiladorlar shunaqa bo'ladi. Gapni hozir e'tibor berdinglarmi? Men nima haqida gapiryapman? U nimalarga sakrab o'tib ketyapti? Har tunday biz Mahmud bilan bahsingizni o'zingizda ham misolcha mashhdi, mana bilmayman, tushib oldik. Sizni savolingizga agar hazratga hukmat isbotlab ber deganingizda, agar islobiy isbotlash harakat qilganda, keyinda orqasida yana tayyor turuvda sizni savolingiz. Sam o'sha chiqib ketganlardan keyin zulm qilganlarga ham isbotlab ber deganingizga ham uyg'ni ham javob berishga to'g'ri kelardi. Shuni bilib ham u gapni aylantiryapti-da, olib qochyapti-da. Qiziqligini qarang, aytyaptiki, men aytyapmanki,
Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni hamma zonalarga kirganligiga isbot keltiraman degansiz. Isbot keltiring desa nima deyapti? Uni kirganligi fazilatmi, fazilatmasmi deyapti. Aylantirish qaray. Astagfirullah. Shunaqa qilib atrofidagi odamlarni loh qilib yuradi-da. Libboy savolni bering. Bu masalada ikki xil masala bor. Masalan, deb ketaveradi. Mahmud, siz nimaga xiyonat qilib homila ottirib yordingiz desangiz, homila degani nima degani bilasizlarmi? Homila degani aslida bu er-xotin o'rtasida bo'ladigan narsa. Endi er degani bilasizlarmi nima degani? Er degani bu o'zi ikkita jinsni birinchi hisoblanadi. Jins degani bilasizlarmi nima degani? Mana shunaqa ketaveradi bu. Ani savol qolib ketadi. Birinchi savolga javob yo'q. Shu bilan yutdim deb o'ylaydi Mahmud. Yana o'zi mikrofonimizni yopib qo'yib, rosa haqorat qilib, yana buni ko'rdinglarmi? Bu shalaqilik qilib mana haqorat qilgan deb turdi-yu o'sha kuni. Hozirga o'kigan gap bilan gapirdi, haqorat qildi. Shunaqa odamlar, hozirgi bola ham maqsadi bir anaqa emas, ilm olish yoki masalani mohiyatiga yetib borish emas. Maqsadi mana shunaqangi provokatsiya qilish. Tarixni bekorga bizga ulamolar yozib qoldirmagan. Tarixda aynan Hazrati Ali'ni boshini og'ritganlar shular. Bularga payg'ambar alayhissalotu vasallamning qarg'ishi urgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aynan shularni Huzayfatul Yamoniy rivoyat qilgan hadisda qiyomatga yaqin chiqadi bularning avlodidan shunaqa odamlar, eng iflos odamlar bo'ladi deganlar. Iflosligi jahannamda ikkita badbaxt odam bo'ladi. Bittasi Solih alayhissalomning tuyasini so'ygan odam. Ikkinchisi Hazrati Ali'ni o'ldirgan odam. Musulmonlik da'vosini qiladi. Da'vo qilganda ham Ali'ni kofir deb e'lon qilgan. Biz haqiqiy musulmonmiz degan. Bular hozir bizni ochiq-oydin kofir deyapti. Tog'utni malay deyapti. Shunaqa saviyasi sal pastroq bo'lay ekan. Endi qonunlari ham bularni bitta narsasiga e'tibor berdim-da. Bular shunaqa ilmsiz biz ilmimiz yo'q-ku, siz sali buni dindan xabarimiz yo'q. Shu joylarga kirib shunday qilyaptiki, o'zlarini shunaqangi taqvodor qilib ko'rsatyapti, muomalalarini juda chiroyli qilyapti va o'zlarini juda halimdek ko'rsatyapti. Lekin sizga o'xshagan ustozlarimiz kirsa, bularda ilmiy bahsda ilmi yo'qligini isbotlab qo'ysa, o'zlari qanaqa odamligini ichidan chiqaryapti. Ya'ni xulqini ko'ryapmiz-da siz bilan qilayotgan bahslarida. Lekin bu yoqda oddiy odamlar tushunmaydigan odamlar oldida o'zlarini juda sifo ko'rsatib, o'zlarini yo'liga shunaqa qilib ergashtirishyapti bular. Shunaqa. Keyin haqoratni boshlaydi bular. Haqorat keyin javob bersangiz, ana haqorat qildi. Ishlari shu, bularni o'zi asosiy hunarlari shundan iborat. Ko'rganmiz ularni. Ularni ko'rganmiz. Qonunlarni ishlab chiqishda domla misol uchun odamlarning fikrini o'rganib chiqilganki, o'rganib chiqilganlar ham baribir O'zbekiston bo'lganda bu ko'pi musulmon bo'lganki baribir. Do qonunlarni ham do qarasangiz, birorta ko'pi aksariyati bu musulmonlarni foydasiga ishlayapti-da misol uchun. O'shaning uchun butun dunyo musulmon ulamolari bir ittifoq aytadi. Bugungi kunda tizimlar ko'p. Liberallar bor, masalan, diktatura bor, demokratiya bor, tizimlar bor va dunyo bo'yicha. Islom da'vosini qilayotgan jamiyatlar ham bor, lekin solishtirsangiz, hammasini qonun parallel kesishmalari bor. Masalan, ba'zi qonunlar butun dunyoda bir xil. Butun dunyo, ya'ni Birlashgan Millatlar Tashkiloti orqali ba'zi shartnomalarga qo'l qo'ygan. Hamma kelishib yashaydi. Masalan, hozir quldorlik yo'q. Nimaga yo'q desa, shunga kelishilgan. Shunga kelishib, anaqa qilingan. Ya'ni quldorlik masalasiga barham berilgan. Tugagan, to'xtatilgan. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Xo'p. Shariatda quldorlik bor edi deb hech bitta davlat o'zidan o'zi chiqib olib odamlarni qul qilayotgani yo'q. Bular hozir mana shu odamlarni, mana shunga o'xshagan sharlatan, bid'atga homilador bo'lib qolgan odamlarni qo'liga bersangiz, qo'liga qurol bersangiz, qo'liga
ozgina jamoat qilib orqasidan dastak berib tursangiz, bir mamlakatga bostirib kirib, uni aholisini qul qiladi bular. IŞİD shu ishni qildimi? Qildi. Buni qildirishadi. Bunaqa odamlar shu ishni qiladi. Nimaga? Shariatda bor deyiveradi. Shariatni bilmaydi, shariatni maqsadlarini bilmaydi, shariatdan ko'zlangan ma'no nima edi o'zi uni bilmaydi. Bularga qiziq emas shariatni bilish. O'sha shariatga amal qilamiz, haqni gapiramiz degan quruq behuda da'voni qilaveradi. Behuda da'voni, ya'ni quruq da'vo deganda shariatga amal qilamiz degan gap to'g'ri o'zi, lekin da'voga ko'ra shariatni bilmaydi. Soddaroq qilib aytay, biz mashina minishimiz kerak deydi. Qo'liga rolni berib qo'ysangiz, haydashni bilmaydi. Buni gapiga o'shancha Hazrat Ali nima deganlar? Al kalimatu haqqun walakin yurod biha batil deganlar. Yurod bihal batil. Aynan shu qoida bo'ladi. Bularning gaplari to'g'ri, lekin da'volari noto'g'ri. Da'volari noto'g'ri. Tushunarlimi? Alloh razı bo'lsin. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. Yaxshimisiz ustoz. Ustoz, men savolim bor-da sizga. Xo'p. Men Qarshidanman, Akram akani jiyanlari bo'laman. Ha, Akram aka? Akram aka, ha, Qosim aka, Akram akalar bor. Ha, bo'ldi. Ustoz, men sizga bugun ixlosim juda katta, lekin bir savol beryapman, u sizni muxlisizmi? Eslasangiz bir Hoji Baxtiyor aka borlar, arabistonliklar, shu Al Jazeera UZ degani. Ha. Shu kishiga siz ana bir nima qilganimizni, u kishi aytayaptilar, "Yo, men unaqa salafi emasman, bu tuhmat bu" deyaptilar-da. Ya u bola PRchik. Salafi ham, salafilikka ham unaqa da saviyasi joydagi bola emas. PRchik, любой mavzu bo'lsa PR qilib, o'sha hali orqasiga muzika qo'yib qo'yib, shunaqa qilyapgan bo'ladi. Baxtiyor Musharrafxon o'g'li blogermi? Ana Madinada yuradigan bola. Ha, haqida. Shu haqida. Domlaki, boyak sizda telefon nomerlaringiz, boyaka omonat berilar ekan, shu menga ham bera olmaysizmi? Yo'q, bera olmayman. Mening telefonimni kim mendan besoroq bersa kimgadir noroziman, lekin men telefonimni bilgan odamlar u so'ramasdan bermanglar, chunki ko'p odam telefon qilyapti-da, ba'zi odam telefon qiladi, "Ha, alo, sen shukrli odamlar nomerini berib yuboring" deydi menga. Ha, unaqa biz anaqa emasmiz, anu ha, shu anaqa emasmiz-da, ya'ni telefon nomeri aytib berib o'tiradigan vaqtimiz yo'q-da, unaqa o'shanga telefon nomerimni bermanglar, kim bersa noroziman. Shuni tushuntiryapmiz, ogohlantiryapmiz. Tushunmayapti ko'pchilik, lekin men hech kimga hali vallohi sizni ruxsatingizsiz biror kishiga hali nomeringizni ham, lichkangizni ham bermadim. So'raganlarga ham yo'q, omonat. Agar qiynavorsa aytaman. Doktor profilini ochib yuboring, domlaga, ustozga juda ancha damirim beradigan savolim bor, ochmayaptilar, shu bir og'iz iltimosim bor deyapti. Iloji bo'lsa domla vaqtlari bo'lsa. Ochdik mana. Doktor profili, marhamat. Ochdik-ku, yo'q-ku. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Alloh nasib qildi, siz ovozingizni eshitib 5 yil qoldi, bir marta o'yim, siz ovozingizni bir marta eshitdingiz. Qoldi, bir marta suhbat qilish. Alaykum assalom. Bir minut to'xtab turar ekansiz, siz telefonda gaplashib olsangiz. Hozir ustoz oldiga kimdir kelib qoldi. Uylariga kimdir keldi tashlanchi. Alo, labbay. Savolni bering, hozir kelib qoldi, hozir chiqib ketyapman, shunga endi kira gaplashamiz. Labbay. Sizga savol berishga biz hali savolim yo'q. Shu kungacha bir dona savolim yo'q, chunki hamma darslaringizni kuzatib boraman. Sizni ovozingizni eshitib suhbat xolosida bir og'iz shu orzuyimdi. Sog' bo'linglar. Bo'pti, rahmat. Alloh